assalomu alaykum sizlar bilan top o'z kanali bugungi videoda parijdagi efil minorasi haqida qiziqarli ma'lumotlar bilan tanishtirib o'taman efil minorasini qurish 2 yil 2 oy 5 kun davom etgan qurilish 1887 ming sakkiz yil bir yillarda amalga oshirilgan Eiffel minorasida 1665 ta olti yuz zinapoya bor siz Eiffel minorasining tepasiga ko'tarilishingiz mumkin lekin ko'pchilik liftdan foydalanadi Eiffel minorasi 1889 yilgi jahon ko'rgazmasi uchun qurilgan uning balandligi 324 metr eng yuqoridagi antenalar bilan birga va og'irligi o'n ming tonnadan oshadi efel minorasi ispaniyada qurilishi kerak edi parijliklarning baxtiga ispaniyaliklar loyihani rad etishdi va uning o'rniga fransiyaga olib kelindi bu loyiha efel minorasi liftlari yiliga 103000 kilometrdan ortiq masofani bosib o'tadi bu yer atrofida 2,5 aylanishga teng Eiffel minorasida yigirma ta lampochka bor fransuz avtomobil ishlab chiqaruvchisi Citroen 1925-1934 yillarda Eiffel minorasidan ulkan reklama taxtasi sifatida foydalangan Citroen nomi ikki ming lampochka bilan qoplangan va u Guinness rekordlar kitobiga kiritilgan eng katta reklama sifatida qayd etilgan fransuzlar ikkinchi jahon urushi paytida Eiffel minorasidagi liftni ishdan chiqargan agar gitler Eiffel minorasini ziyorat qilmoqchi bo'lsa ular cho'qqiga chiqishi uchun barcha zinopayalarga ko'tarilishi kerakligini ishonch hosil qilishini xohlashdi bugungi kunda minora har yili deyarli yetti million kishini qabul qiladi bu uni dunyodagi eng ko'p tashrif buyuradigan pullik yodgorlikka aylantiradi efl minorasining hajmi kun davomida o'zgaradi minoradagi metalning katta miqdori tufayli quyosh chiqqanda u olti duyumgacha kengayadi kechasi metal soviydi va qisqaradi muhandislarning fikricha yozda minora o'n besh santimetr balandlashadi efel minorasi harakatlanmoqda efel minorasining tepasida turganingizda u shamol bilan <imitation> harakatlanayotganini his qilishingiz mumkin <imitation> bu aslida to'g'ri minora shamolda taxminan olti sm santimetrga chayqaladi